kelsin. Muhterem azizler, bitti narsadan sal ogah qilmoqchiydik. Kibir hücum, kibir hafsızlık degan narsa bor. Hozir ko'rib turibmiz, ijtimoiy tarmoqlar rivojlanib ketgan. Hamma ishni telefonda qilyapmiz. Noutbukda, kompyuterda, ijtimoiy tarmoq, internetda bajaryapmiz hamma ishni. Oxirgi paytlarda uyingizda o'tirib olib turib, svetni pulini, gazni pulini hamma kommunal to'lovlar, boshqa bilet sotib olishmi, hamma narsani o'sha bajaryapmiz. Kartalar bor, kartaning raqamlari bor. Firibgarlar oldin sizni haqqingizni kalkulyatorda bitta nolni virgul bilan qo'yib aldab ketgan bo'lsa yoki boshqa qilgan. Hozir ana shu ijtimoiy tarmoqlarda ham o'g'rilar paydo bo'lgan. Yetimlarga bir guruhni ochib qo'ygan bo'lsak, karta qo'yib qo'ygan bo'lsak, yetimni ham haqqini yeyishadi-da. O'zimizning viloyatda Sayxonobodda bitta masjidning tomidan chakki o'tayotgan ekan, imomi nima qilishni bilmay homiylar topay deb kartani qo'ygan ekan, bu 3-4 yilga oldingi gap. Kartaga endi pul tushib, endi tomini qilaman desa, kartaga bir qarasa pul yo'q. Pul o'tkazmoqchiman debdi, domlani aldab, raqamini shundoq berib yuboring, pasportni telefonda tashab bering, ana shunaqa qilib bunaqangi firibgarlar ham chiqqan, Alloh asrasin bunaqa narsalardan. Uni haqqini qana qilib ado qiladi qiyomatda. U ko'pchilikni Allohning bayti bo'lsa, yetimni haqqichi, yetimni haqqi. Muhtaram azizlar, Zulfiqor Ahmad Naqshbandiy hafizahulloh kitobda tafsirini yozayotganlarida bitta narsani guvohi bo'lganman deydi, subhanalloh deydilar. Yozib turganlarida tafsirini yozib turganimda deydi, siyohi qurugunicha bitta pashcha kelib suvdan ichib turibdi deydi. Haydaganim yo'q deydi. Mayli ichaversin. Yozyapman, siyoh quruguncha ichyapti, lekin deydi, bitta oyatga kelganda ichmadi deydi. Tafsir yozyapman, yana mana shu narsaga keldimda, yozib tursam hamma oyatda kelib turib ichib turadi-yu, lekin bitta oyatga kelganda ichmaydi deydi. U qaysi oyat desa, a'udhu billahi minash shaytonir rajim. Innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulman. Innama ya'kuluna fi butunihim nara. Nisa surasidagi yetimlarni haqqi haqidagi oyat kelganda hatto pashcha ichmayapti deydi. İnnal ladzina ya'kuluna shunday bir inson taqdirlar borki ya'kuluna amwalal yatama zulman. Yetimlarning molini zulm bilan yeydiganlar bor. U nima deb o'ylayapti? Ya'kuluna fi butunihim nara, o'zini qorniga cho'g'ini yutayotganini u bilmaydi. Do'zaxni olovini yutayotganini bilmaydi degan oyatga kelganda hatto pashcha ichmay turibdi deydilar. Alloh asrasin.